Usta, siz ishlamayapsizmi? Nimaga man ishlashim kerak? Заказ ni o'zim olganmanmi? Ishlanglar, jo'ra. Man faqat ishlataman, jo'ra. Man bitta обед qilib kelay, давай, tushira qolinglar. Tez tez. Shopir qani? Shopir men. Shopir sizmi? Ha, akajon. Bitta обед ga yetdi, olib keling bizlarni. Bo'ldi, gap yo'q. Bular tushirib bo'lsa, gap yo'q. Ha, keyin borku shogirdlarga bittadan Red Bullcha, yaxtakkina, ha? Yaxtagidan. Ha, Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin. Kola pola bo'lsin. Tezlashinglar, Red Bull ichaman deganing. Tezlash. Tushirib bo'lgandan keyin tandirga olib borasizda bizlar, maylimi? Tandirga mana shu ZIL mashinamiz bilan olib boramiz. Bo'ldi. Qilib bosib boramiz. Bo'ldi, tamom. Mana bunaqa gap. joylarga ishlaging keladi-da. Mana shundan. Jo'ra, isib ketsanglar, mana kanalcha bor. Aha. Shunda cho'milib cho'milib yana tushiraverasizlar, aymi? Shogirdga ayting, shogirdga chaqqon bo'lsin, shogirdga. Bundoqda endi, Shogird. bundoq deysan-da. Jo'rajon, agar charchagan bo'lsang, dam olamanmi deysan-ku bundoq, ha? Yo'q, kamroq dam olib yana tushiraverasan, aymi? Mana shunda deb ketaman, tushundingmi? Ha, san bundoq deyman. Jo'rajon, charchadingmi, jo'rajon?